Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun e'tiboringizga baqlajonning foydali xususiyatlari haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Baqlajonni doimiy tarzda iste'mol qilsangiz, yurak-qon tomir kasalliklarini oldini olgan bo'lasiz. Yurak mushaklari mustahkamlanadi. Qondagi xolesterin miqdori kamayadi. Osteoporoz va osteoxondrozga qarshi kurashuvchanlik paydo bo'ladi. Organizm tiqinlardan tozalanadi. Suv balansi bir maromda ushlab turish mumkin. Eng muhimi, saraton hujayralari mudroq holatda qoladi. Sabzavot tarkibida V guruhi vitaminlari mavjud bo'lib, u sizni uyqusizlikdan xalos etadi, asabingizni tinchlantiradi. Bir dona baqlajon tarkibidagi C vitamini gripp va shamollash profilaktikasi uchun yetarlidir. Bundan tashqari, siyoh rang sabzavot tarkibidagi RR vitamini chekishni tashlash harakatida bo'lganlar uchun ayni muddao. Yana ushbu sabzavotda kaliy, fosfor, temir, kalsiy, magniy kabi mikro va makro elementlar mavjud. Baqlajonda foliy kislotasi borligi sababli uni oz miqdorda homiladorlar ratsioniga qo'shish mumkin. Bundan tashqari, farzand kutayotgan ayollarda kuzatiladigan kamqonlikda sabzavot tarkibidagi temir moddasi ham qo'l keladi. Xalq tabobatida artrit va reumatizm bilan kasallangan bemorlarga og'riyotgan joyga baqlajonli kompress qo'yish tavsiya etiladi. Buning uchun bir osh qoshiq iste'mol sodasini 500 ml suv bilan aralashtirib, og'riyotgan tana a'zosiga surting. So'ng issiq suvda biroz ivitilgan baqlajon bo'lagini qo'yingda, ustidan mato bilan bog'lab, 3 soatga qoldiring. Kompressni yechgandan so'ng iliq suvda yuvib, o'simlik moyidan surtib oling. Tishlarni oqartiruvchi vosita. Bir dona baqlajonni mayda to'rtburchak shaklda to'g'rab, qizib turgan gaz pechiga qo'ying. Sabzavot to'q tusga kirguncha tursin. So'ng uni maydalab bo'tqa holiga keltiring. 1:1 nisbatda osh tuzidan soling. Tish pastasi o'rnida foydalanishni odat qilsangiz, tishlaringiz yog' dosidan ko'zlar qamashadi. Ushbu vositani muzlatgichda 1 hafta saqlashingiz mumkin. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.